Özümüzü biraz şikayeladan 500 bin sen bulanı sorunları bırak özümünü cihanım böyledi. Bu bilan kim kurashadi? Bitta. Aylandi. Sen o'tiroq qolganingda yaxshi. Anvar Qaral aka. Ochilib ochilib kurash kerak. Nima bu to'yda olish kerak mana. Bu polvonning muxlisi Shavkat akamiz. Bir taklif tushibdi bu polvon Surxondaryolik polvon bitta kurashsin deyapti ana. Imenni shu ikkalasini kurashtiramiz keyin tavoqlab qo'yamiz. Ikkalaning mukofoting 500 ming so'm puling bor, shu o'rtada kurash. Qochqoring ham bor bo'lmasa. Qochqor 500 ming pul qochqorga aylandi. Qara. Jonibek bilan Jon kapalon bera kelinglar. Behruz tortib tortib ol. Kurashasam 3 qo'l qo'y. 3 qo'l qo'y. 3 qo'ldan keyin ayrit qilib tavaqlarni qo'yamiz. Alo, bir qarsak tursin polvonni. Qochqorini bering. Bir qarsak bo'lsin. Qarsak bo'lsin polvonga. Olqishlab qo'yalik. Norozi bo'lma polvon. Hakamimiz oqilona hakamlik qiladi. Bo'ldi, bo'ldi. Kurash yo'q, endi to'xtab turing. Bo'ldi, tavaq qo'yamiz endi. Bo'ldi, o'tiringlar. Yo'q, kurashma. Hech kim kurashmaydi endi. Kurash tugadi polvonlarga faqat 5 ta tavaqimiz bor, 5 ta tavaqni aniqlab o'shani kurashtiramiz. Bo'ldi, chiq, chiqib tur. Nima bo'ldi ular ikkalasini? Otar, uch qo'l qayqa. Norozi bo'lmasin, uch qo'l kurashtir. Bo'ldi, uka. Bu kishi ham xalqaro to'y vasidagi akam. O'zing ham bilasan. Endi bu to'y kurashasan uka. Boshqa katta polonlar ham bugun kurashish kerak. Shuncha polon qalab o'tiribdi. Rahmat. Ka chiqdi. Nima bo'ldi, Muiddin? Kerak emas unaqa narsa. Halol bo'lsin. Tushgandan keyin bosma. Tushganini men o'zim ham ko'rib o'tiraman. U chala hisoblanadi. Surib ketma. Tushgan kasani hisoblanadi.
Mana bularni Rishod akamiz o'zlari tavaq qo'ydilar 200 ming so'm. Xumdona qishlog'i uchun bitta qo'chqor qo'yamiz. Xumdona polvonlari uchun faqat kesin davraga bir qo'chqor. Kim Xumdonaydi? Xumdonaydan emas kisan. Bor, chiqdi Xumdona qishlog'idan. Bor, bor, o'tirsan. Ey, kema! Nima qilasan? Sen Xumdonaydan emas-ku. Mana Xumdonak polvoni. Bir qarsak bo'lsin. Bormi talab bor Xumdonakdan? Faqat Xumdonakdan bo'lish kerak. Chiqmasa ham mukofotni oladi polvon. Yambosh. İki yambosh bir halorga. Yetdi mana bukamiz. Formangni kiyib kel. Hech kim chiqmasa ham mukofotning qo'chqoringini beramiz. Mukofotini bering buna. Abduvohid polvon. Mana Rishod akamizning sovrinlari uchun kurashyapti bular. Qolganlar chiqsin. Halol. Qolganlar chiqsin. Jonbek polvon bilan Jonka polvon mana oldimga kel. Holi bilan tavaqga kurashadi. Qo'yilgan endi boshidan shunday bo'libdi. Dadaxon bilan ham bolta polvon kurashdi. Zoti qoldi, qaytib qo'yamiz dedik. Bularni ham qo'yilgan oti qoladi. Ikkalasiga 1 milliondan pulni berib